Turon zamin sarosima, Turon zamin motamda. Qabringga gul to'kib o'g'lon, qorlar yog'di o'lkamda. Senga yetgan tig'ning xuni jarohati yelkamda. Turon zamin imro'z batu misli modar Qobiljon. Uzoqlarda musofirning kuniga kim yaragan? U yoqlarda musofirning ko'ngliga kim qaragan? Bir mezbon bu, mehmonini talagani talagan. Biz dasturxon tortadurmiz, ular xanjar Qobiljon. Qozoq, qirg'iz, turkman, tojik bir oila aholi. Qoraqalpoq, ozor, o'zbek onang kabi ahvoli. Ichqora siyosatning meva berdi niholi. Kim o'ylabdi ilk hosili senga mahtal Qobiljon. Tojiklar ham, o'zbeklar ham dada deymiz otani. Dada degan so'ng so'zingdan, iltijoyingdan sana. Senga jonin qalqon qilar otang qani, mard qani? Mardlaringni mozoringdan endi axtar Qobiljon. O'z ukangni asrab qoldi qalbingdagi shaxt sening. Akaliging taqdir ekan va joningga qasd sening. O'zin og'a sanaganlar tovoningdan past sening. Qo'rqoq azal do'stga ortdan pichoq sanchar Qobiljon. Endi yerda bir musulmon yelkadoshim kam mening. Ahli Turon bilagingdan ketib borar kuchlaring. Musht tugmaydi bitta jangchi, na'ra tortsa dushmaning. Endi kamdir safimizda bitta askar Qobiljon.